بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. Demek İslam bölüye degen amellerden 6'sini okuyatkendik. Kim Resulullah'ta dinini yoki bir savab yoki ikabke tegişlik meselelerini istihza kısa bunu bula dedik. Şur bula dedik. Şundan tohtadik. Femen istehzee bi şeyin. Kimiki demek femen istehzee bi şeyin mimme cee bihir Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Kim eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kiltirgen nesilerden birer nesilerden istihza kısa kel istihzai bil ilmi şer'iyi ve ahlihi li eclihi. Mesela şer'i ilimini istihza akıllı yaptı bir adam. Şer'i ilimini istihza akıllı yaptı. İstihza ne demek yalnız? Mezhar ile yaptı yani. Ve onun ahlini istihza akıllı yaptı mesela. İlim ahlini istihza akıllı yaptı. Mezhar ile yaptı. Mesela bizde kufu yani insanlar mezhar ile domla bu bir adı. Mezhar ile yorg'ondan soqol olib, rolga kirib, o'ynab, domla bo'lib yuradi. Mazharlab, ya'ni hazil huzul qilib, shunaqa narsalar qiladi. Yoki masalan, ko'p internetda tarqab ketdi. Harga odam masalan, bitta odam namoz o'qiydi-da. Namoz o'qiydi, menga so'rashgandi. Shu masalan, ya'ni ruku qiladi-da, keyin bu yoqqa qarab ruku qilaveradi. Ko'rganmisizlar shu narsani? Shunaqa narsalar chiqib ketdi deb shunaqa savol qilishganda-da, ya'ni mazhar qiladi-da, ya'ni bu adam yani uğram olganda ruku kılıyaptı. Ruku kılıyaptı da kim karasayız ruku kılıyaptı deseyiz o valla ki biri kişiye uğrayırken o demekendi o. Arkaçıya ruku kılıyken eken o. Kim duruyaptı da bunun kazıki ruku kılıyaptı. Şimdi şu iş ne buladı? Yani kafir buladı şu adam şu an. Namazı bu istihza kılı şuna kıyın kılı küfür buladı. Şuna kıyın kılı. Yani şuna kıyın bir şer'i ilim ne? Yok şer'i ilim ahlini istihza kısa. İstihza kıyken de li'eclihi diyaptı. Şuna itibar kılıyım bana. Li'eclihi diyen de ana şu ilimliği için onu siz oksa. Yani demek bitti adam mesela bir alimle siz akıl yaptı. Onu alimliği için mez, ilmi için mez siz oksa. Onu şahsiyetini siz akıl yaptı. Şahsiyetini üstten kül yaptı. Bu küfür değil mi? Doğru ya, günahkar buladı. Allah Teala ayette etkene dek la yeskar kavmun min kavm. Hiç kaçan birer kavm, birer kavm mezhara kılmaz. Bari bu haram doğru. Lakin küfür bu miydi? Şahsiyetini mazhara kılış diyende yani mesela onun yürüyüşünü mazhara kılıyordu bitti alimini, duruşunu, oturuşunu, kılığını mazhara kılıyordu. Şer'i nefsesini maz. Mesela sakalını mazhara kılıyordu yok. Yok ki onu dupsini mazhara kılıyordu yok. Yok ki onun sallasını mazhara kılıyordu yok. Yok ki onu ilimge tekişlik bugün nefsesini mazhara kılıyordu yok da. Çünkü şahsiyetini mazhara kılsa bu küfür bulunmuyordu. Demek neme küfür buladı? Li eclihi mazhara kılsa. Li ajlihi degani uchun dedik, o'sha ilmligi uchun. İlmligi uchun mazhara qilsa. Va kal istihza'i bi sababillahi va iqobihi. Yoki Allohning savobi iqobiga tegishlik masalan istihzo qilyapti. Allohning savobi yoki iqobiga tegishlik masalan istihzo qilyapti. Jannat jahannamni hazil qilyapti-da masalan. Bu odam. Masalan ko'p haligi askiyachilarda bo'ladi-da bu. Misol qilib askiya qilaman deb kuldiraveradi-yu odamlar. Jannatdan ham misol keltiraveradi yoki jahannamdan ham misol keltiraveradi askiya qilib. Shunaqangi savobi iqobiga tegishlik narsalarni mazhara qilsa val istihza'i bil amirina bil ma'rufi va nahina anil munkari. Amr ma'ruf nahi munkar qiluvchilardan istihza qilsa. Amr ma'ruf nahi munkar olimlar deganda bu ham istihza qilsa. Min ajli amrihim bihi aw nahyihim anhu. Bunda ham o'sha uchun ular amr ma'ruf nahi munkar qilib yurgani uchun. Shaxsiyati nima asli ya'ni? Shu qilayotgan ishini mazhara qilib nima qilib ko'rsatib bersa odamlarga. Va kal istihza'i bis salat. Masalan yuqoridagidek namoz istihza qilyapti. Ko'rdim, ya'ni hazillashib namoz o'qib beryapti masalan. Bo'lmaydi unaqa ish. Namoz istihza qilsa, salan kanat nafilatan nafl namoz istihza qilish bo'lsin, av faridatan yoki farz namoz istihza qilish bo'lsin. Mana bu ham shuni istihza qilsa, hammasi yuqoriga atib ketyapti. Hamma istihza dedi-yu shart qo'yib. Kim shunday qilsa, hammasi shunga bola atib ketyapti. وكذلك الاستهزاء بالمصلين خود شنو اندیک نماز اوقوچلار ده استهزاء قلیشگی هم
namoz o'quvchilarda li ajli solatihim namoz o'qitganlik uchun ularda istizohni ko'rsatib bersa. Masalan, nimalarda chiqib ketgan deb ham xabarlarda bir o'sha Shomdagi shiyalar bir guruhi ahli sunna yerlardan ba'zi yerlarni olib qo'yganda masjidlarga kirib askarlar ya'ni minbarlarga chiqib o'ynab xutba qilib o'sha o'zini namoz o'qiyotgan inson qilib bittasi imom o'tib bittasi orqasidan tepib qochib shunaqa qilib namoz o'qib o'yin qilib yurishibdi ya'ni masjid ichiga kirib olib egallagan yerlarda ya'ni mana shu ochiq kufr shundoq ham kofir ya'ni lekin bu ustiga haligi zulmatun ba'duha fawqa ba'd shuni o'z bo'lgan zulmat ularda nafl namoz bo'lsin farz namoz bo'lsin shuni istehzo qilsa va kadalika al-istihza'u bil musallina li ajli salatihim namoz uchun namoz o'quvchilarda istehzo qilsa va kadalika al-istihza'u biman a'fa lihiyatahu xuddi shuni bitta odam soqolini o'stirib olganligiga istehzo qilsa shundan kulsa uni maymunga o'xshab qopti deydi masalan unaqa qilibdi deydi unaqa qilibdi deydi haligi shunaqa gaplar ko'p odamlar gapirib yuboraveradi shunaqangi soqolini o'stirib yurganligi uchun istehzo qilsa biz buni kofirlarda istehzo qilishini gapirmayapmiz hozir biz shuni tushunib olaylik ya'ni o'zimizni musulmonman deb yurgan odamlar qiladigan gapida nigohda man afa lihiyatahu nima dedik demak soqolini o'stirib yurganligi uchun istehzo qilsa li ajli ifaiha o'stirib olganligi uchun au bitariki riba yoki riboni tark qilayotgan odamni istehzo qilsa riboni tark qilganligi uchun ya'ni riboni tark qilganligi uchun istehzo qilsa degani qanday tushunadi hozir masalan ba'zilar o'zlari o'zlarini aqlli farosatli deb biladida go'yoki banklardan pullar olib uddaburonlik qilib ishlar qilib bir narsalarni tadbirkorliklar qilishligi o'sha go'yoki uddaburonlik deb biladi endi bitta odam shuni harom deb tark qilsa uni ustidan kuladi san deydi yuribsan ekan hali deydida bilmaysan deydi bu tijorat deydi boshqa deydi ustidan kuladi shunaqa narsalarni qilsa fahuva kafir ana endi javob keldi yuqorida man deb keltirdiyu hammasi o'shanga bog'landi mubtado bo'ldi o'sha hammasi endi mana bu fahuva kafir deganda mana bu nima xabar bo'ldi o'sha natija o'sha shart javob shart mana shu bo'ladi endi unga bizni ishimiz emas u ya'ni u yoq bizni ishimiz emas shunga mutlaqo kirishmaslik kerak bizni ishimizni ham foydasi yo'q uni bilmasligimizni ham ziyoni yo'q u yoqda nima bo'lishligini biz hozir shunchaki dunyoviy hukmni gapiryapmiz unga biz muomala qilishimiz kerak u dunyoda shunaqa muomala qilishimiz kerak masalan unga suyganini yeyishimiz qiz berib qilg'iza olishimiz unga ya'ni o'lsa janozasini o'qishimiz dunyoyimizda kerakli muomalalar bo'ladi yani o'sha uchun u yog'iga hech kimni kirishga haqqi yo'q hech kim chunki oxirgi nafasda nima bilan ketyapti bilmaysiz yani. U yog'iga kirishsizga siz to'g'ri dunyoda baribir o'z oxir muomalasini qilasiz ya'ni o'sha siz bilgan e'tiqodda o'lgan deb uni siz bilsangiz namozni o'qimaysiz o'lganda duo qilmaysiz orqasidan lekin sizni namoz o'qimaganligi sizni duo qilgan qilmaganligingiz unga zarar qilmaydi agar mo'min bo'lib o'lgan bo'lsa shuni bilib olish kerak agar u mo'min bo'lib o'lgan bo'lsa sizni orqasidan janoza o'qimaganingiz ham sizni orqasidan duo qilmaganingiz ham unga zarar qilmaydi inshaalloh agar mo'min bo'lib o'lgan bo'lsa lekin agar kofir bo'lib o'lgan bo'lsa siz o'qiganligingiz o'zingizga zarar qiladi shuning uchun siz o'qimaysiz unda ham va unga foyda ham qilmaydi demak val istizau bi shay'in mimma ja'a bihi rasul sallallohu alayhi vasallam min sifatil munafiqin masalan biroz namoz o'qitsa buncha jasadlar orasida bo'libdi kelayotgan tebet sajdada turganda birovlar namoz niyat qilmasa kerak alloh alam odam o'zigada yo u kofir bo'lmaydi endi bu bilan albatta u yoshlik yosh bolalar g'ishida u is bor odam yoshdagi bir yo'q yo'q unaqa ish albatta u harom ishligi shubha yo'q lekin bu kufr degan narsasi o'zi ustidan kulishmasda bu aytdiku li ajli solatihi deyaptiyu masalan namoz uchun qilgani yo'qda hozir shunchaki nima uchun qilyapti o'zi shunchaki bu lekin to'g'ri bu bilan biz buni xatar bu uzr berayotganimiz yo'q bu xatar lekin bu bilan kofir degan narsasini aytyapti yo'q endi sizlar buni hammasi ham qoida qilib olmanglar ayblovchi keltirgan deganda bu shayxni gapi biz qur'on sunnatda kelgan narsalarda dedik u hamma yoqda ayblama bo'lsa endi bunaqa bunaqa deb tashlavermaydi biz qur'on sunnatda kelgan lafzlarda uni ham mutaimi rahimulloh nima dedi ag'labuhu dedi nima dedi ag'labuhu nima degani aksari degani aksari degani ko'pi shunaqa bo'ladi dedi endi bu oddiy kitoblarda kelgan gaplar ham shunaqa deyilavermaydi val istiza chunki masalan kafirun degan gap o'zi qur'on sunnatda ham kelgan ya'ni ayblomsiz kafirun degan gap qur'on sunnatda ham kelgan joylari bor shuning uchun hammasi ham uni yuqoridagi ma'noga tushirmaydi aksari shu yuqoridagi holatga tushadi val istiza bi shay'in mimma ja'a bihi rasul sallallohu alayhi vasallam min sifatil munafiqin rasululloh sallallohu alayhi vasallam keltirgan narsalardan birini istehzo qilish munofiqlar sifatlaridan bo'ladi
این کمیده شنا خوب قرار دارم یعنی سیزا خوی آنم کما قال تعالی منه الله تعالی ایتیار منافق و صفت لردن این کنی یه دلیل این الذین اجرمو کانو من الذین آمنو یدحکون البته جنایتی بگه مجرملر ایمان کلترگنلر استن کلردلر منه شنو بده والله سیز کرک یعنی مایل دینن استن کلمیبز دیدیک مایل دادم مثلا تو مسلمانه dini uchun kulmayapti. Mayli, shaxsiyat uchun kulyapti. Nima bo'lgan taqdirda ham mu'minni ustidan kulish bu jinoyatchidan boshqa narsa emas. Mu'minni ustidan kulish nimasi uchun kulsa ham? Shaxsiyat uchun kulyaptimi uni yoki bo'lmasa uni yuqoridagi e'tiqodi uchun kulyapti? Nimasi uchun kulish bo'lsa ham mu'minni ustidan kulish bu mu'minning ishi emas bu. Kimni ish deyapti buni? Men innaladin ajramu deyapti. Ajramu jurumdan olingan. Jurum degani ism, gunohkorlar degani. Mana shu osiylar degani. Mana shu fosiqlar ular kanu minalladina amanu yadhakun ular iymon keltirganlar ustidan kulardilar va idza marru bihim yataghamazun agar ularni oldidan o'tib qolishsa ya'ni mu'minlar yoki jinoyatchilarni oldidan o'tib qolsa masalan yataghamazun hali o'tirib olib bir-biriga ko'z qisib ishora qilishardi hali men o'tyapman o'tyapti qilib tali ya'ni yataghamazun degani shu ya'ni bu hislat demak azaldan borda mana qarang o'tirib olib ko'chada o'tgan qaytganini shunaqa qilib g'ibat qilish o'tirib olib o'tgan qaytganini kirdikorini kavlash ana bu o'sha mujrimlarda sifati odam musulmon inson bunaqa bo'lmaydi mujrimlarda sifati bu alloh taolo ana shuni aytyapti o'tirib olib oldidan o'tib ketishsa idza marrubihim ya'ni agi mu'minlar ularni oldidan o'tib ketishsa yataghamazun bir birini turtkilab ustidan kulardi va idan qolabu ila ahlihim qolabu fakihin agar ahlilariga qaytib borishsa ya'ni haligi mujrimlar mu'minlar emas agar inqolabun foyda kelmagan demak mujrimlar haligi mujrimlar agar ahlilariga qaytib borishsa o'zlarining ahlilariga inqolabu fakihin xursand bo'lib qaytib borishardi inson uyiga ana shu rasul hadisda aytganlaridek kullukum ghadin faba'i'un nafsuhu famu'tiquha aw mubiquha deganlar hamma ertalab uydan chiqib ketadi ishga chiqadimi darsga chiqadimi mana chiqdik uydan nimagadir chiqdik nimagadir ko'chaga chiqamiz hamma ko'chaga chiqqandan keyin uyiga qaytganda ikki narsani bir bilan qaytadi hech uchinchisi yo'q shuni bilib olish kerak yo o'zini nafsini sotib olib jahannamdan ozod qilib qaytadi yoki o'zini nafsini sotib jahannamga qilib qaytadi ikki narsani birisiz qaytmaysiz uyiga ikki narsani birisiz qaytmaysiz uyga mana bu yerda shuning uchun kofirlar ahlilariga qaytishsa deyapti nimani olib qaytadi jahannamni olib qaytardi ular fakihin xursand bo'lib kirib borishardi demak yuqorida haligi darsda aytdiku xursand bo'lishni ham chegarasi bor o'zini xursand bo'ladigan narsa bor xursand bo'lishni ham ibodati bor o'zini xursand bo'lish kerak ekan har narsaga kulib ha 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 qilavermaydi odam o'sha bilan ko'p jahannamga ham ketib qoladi kerak bo'lsa inqolabu ila ahlihim agar ahlilariga qaytib borsa xursand bo'lib qaytishardi nimaga xursand bo'lib qaytishardi borib o'tirib haligi xotin bo'lsa qarzidan gaplashadida haligi o'tib ketayotgan ekan bunaqa dedik haligi o'tib ketayotgan ekan bunaqa qildik deb xursand bo'lib gapirib yuradi odam shu uyga toshiydigan narsasi ana shu nimadir toshiydi yo yaxshiligi toshiysiz uyingizga ham ularni ham qo'shilib ha ha va ha qilib kuldirasiz yaxshilik bilan yoki yomonligi toshib kirasiz uyga ularni ham mana shu qo'shib o'zingizga jahannamiy qilasiz shuning uchun haligi abu lahabni ham alloh taolo aytdiku uni xotini ham qo'shilib kiradi dedi jahannamga hammalatal hatob o'tin ko'taruvchi dedi ana shu nimada tafsir qilingan o'tin ko'taruvchi deb nimaga keltiryapti shu lafzni aynan o'tin ko'tarib sotardi degan ba'zilar aytgan to'g'ri bu haqiqatdan o'tin ko'tarib sotgan o'tin ko'taruvchi deganligidan maqsad bu yerda bir majoziy ma'no ham bor degan ba'zilar bu yerda o'tindan maqsad ism gunoh degani jahannamda o'zini yoqadigan gunohlari shu qachon uyiga borsa ana shu bitta g'iybatni yetalab boradi uyiga xotini muhammadni unday qildim muhammadni bunday qildim deb abu jahl qanchalik rasululloh sallamga adovat qilsa xotini ham shunchalik hattoki rasululloh ko'chada yurganlarida oyog'i tagiga tikan tashlab qo'ygan vaqtlari ham bo'lgan xotinini abu lahabni xotini shuning uchun oyatdagi hozir hammatal xatob yana qarang siyg'ani qanaqa hammala hammola u siyg'a muboraqa bu ya'ni ko'tarib yurish ishi erkak ham xotin ham ana shu uyga nimanidir ko'tarib boradi hammollik qilib yo ana shu oxiratni obod qiladigan narsani ko'tarib boradi yoki oxiratni kuydiradigan narsani ko'tarib boradi shuning uchun rasul aytdilar fabayun nafsa kimdir o'zini sotib jahannamga qilib keladi ko'chaga chiqib kimdir o'zini sotib olib jannatga qilib keladi ko'chaga chiqib ya'ni inqolabu fakihin ana shunaqa shodi xurram bo'lib uylariga qaytishardi buni aksida alloh taolo mo'minlar sifatida aytgan buni agar kim hayotda topib qo'yayotgan bo'lsa xursand bo'lsin
Alloh taolaning unga bergan bashoratlaridan biri. Alloh taolo oyatda aytadiki, mu'minlar jannatda turganlarida bir-birlariga savol qilishadi. Bir-birlariga qarab hayotda dunyoni eslashadi. Va aytishadiki, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin deyishadi. Biz oldin ahlimizda uyimizda ichida o'tirganda qo'rqib o'tirardik deyishadi. Kim kelar ekan, kim ketar ekan, nima bo'lar ekan deb qo'rqib o'tirardik. Ana shu kim hayotida topsa xursand bo'lsin. Bu inshaalloh bu ana shu qiyomatda eslanadigan, jannatda eslanadigan holat. Kim uyiga kirganda ana shu xotin bola chaqasi bilan vaqarlab, shaqirlab mana shu iymon keltirganlarni ustidan kulib o'tirgan bo'lsa, mana bunga ham Alloh taolo oqibatni aytib qo'ygan. Buning oqibati mana shu jahannamiylarning sifati. Bu jahannamiylarning sifati bo'ladi. Shuning uchun aytibdiki, idan qolabu ila ahlihim in qolabu fakihin va ila rahum qalu inna haula ila dallun. Agar ular shu mu'minlarni ko'rib qolsa aytishardiki, albatta bular adashganlar deyishardi. Ya'ni jinoyatchilar. Demak, bu adashganlar degan da'vodan hech kim salomat qolmaydi. Mana mu'minlar salomat qolmagan, adashganlar degan da'vodan. Dallun. Chunki butun yeringiz bizni birlashib adashganlar desa ham, siz adashgan bo'lib qolmaysiz. Bu bilan yo'lingizni o'zgartirmagan. Ana bunda Alloh taolo mu'minlarga bir javobni berib qo'ygan. Sizni bir birlashib olib hamma adashgan deyapti. Aytaylik, mu'minlar ham birlashib olib sizni adashgan deyapti. Kofirlarga birlashib olib sizni adashgan deyapti. Shunda siz nima deb javob qilasiz? Mana bu Alloh taolo aytgan javobni aytasiz. Va ma usulu alayhim hafizin. U kofirlar ularga saqlovchi qilib jo'natilgan. Jo'natilgan emas. U kofirlar alayhim degan kimga qaytar ekan? Mu'minlarga. Saqlovchi qilib jo'natilgan emas. Ya'ni siz shunaqa deysiz, sen menga qo'riqchi emassan deysiz. Ya'ni o'zingiz sizlar aytganda xo'ja emassan menga deysiz. O'qib qilib aytsangiz, ya'ni agar shunaqa deysa, adashgansan, ulsan, busan deysa, tushunmasa gapni, oxir aytayotgan gapingiz nima bo'ladi? Va ma usulu alayhim hafizin deysiz. Sen menga qo'riqchi emassan. Ya'ni Alloh taolo seni qo'riqlab yurib shu bandani jahannamga bo'lib ketmasin deb seni jo'natmagan. Shuning uchun bilganingni qilib deysiz. Ya'ni Alloh taolaga oyatda aytgandek, fa'in aradu, agar yuz o'girishsa, talashsiz, tortishsiz, yitqizsiz yuz o'girishsa, nima deysiz? Faqul li amali va lakum amalukum deysiz. Ayting. Men amalim o'zimga deysiz. Va lakum amalukum. Sizlarning amallaringiz o'zingizga, hech bo'lmasin menga. Antum bari'una mimma amal va ana bari'un mimma ta'malun deysiz. Ya'ni sizlar men qilayotgan ishdan yiroqsizlar, ya'ni hech qanaqa sizlarga og'irligim tushmaydi menda. Va ana bari'un mimma ta'malun va men ham sizlar qilayotgan ishlardan yiroqman. Ya'ni sizlarda ham menga hech og'irligim yo'q, tushunganlar yo'q. Deganlarni qilaveringlar. Eng oxirgi javob munozarada ana shu bo'ladi. وما أرسل عليهم حافظين فاليوم بس بقول فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون بقول إيمان كيلترجلر عند كافر لا تستنكرات عند بقول إيمان كيلترجلر كافر لا تستنكرات على الأرائك ينظرون خد شو خالق قيت على من يعني الجزء من جنس الأمر على كلام متروالي كرسي ده أيام سالستري وكان قيت كأنك تستنكر وتر على مدى مو من الأم جنة على الأرائك أريكلر أستودا أرائك أريكانين جامع يعني سورة لرد يعني so'rlar ustida qarab kulib o'tirishadi jahannamda azoblanayotganligi. Lekin osmon bilan yerchalik farqi bor ular kulishi bilan bularni kulishini. Ular azoblanayotgan holatda qarab kulmasdi mu'minlarni. Ha dunyoda yurganda ustidan kulishardi. Lekin biz agar Alloh taqdir qilsa beiznillah kulsak agar ularni so'rlarni ustida jannatda shodihurram holda ularni azoblanayotgan holda ustidan kulamiz. Yani. Osmon bilan yerchalik farqi bor. Kulish bilan kulishdi va kulinish bilan kulinish o'rtasida ya'ni على الارائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون كافرلر qilayotgan ishlar bilan jazolanmadilarmi ثوب ya'ni istihom inkor edi bu ya'ni jazolandilar ular degani va jazolandilar haqiqatda demak bizga bu oyat keltirishdan bu mavzuda maqsad mana ular demak iymon keltirganlarni ustidan kulish bu kimning ishi munofiq kofirlarning ishi hech qachon nimasi uchun kulsa ham hattoki mu'min ishi emas bu iymon keltirgan inson ustidan kulish degani وقد قسم غير واحد من اهل العلم الاستهزاء بشيء مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم الى قسمين اهل العلم غير واحد degani bir qancha degani bir qancha ahli ilmlar وقد قسم غير واحد من اهل العلم ahli ilmlardan bir qanchalari taqsimlagan al istihza bi shay'in bir narsani istihzo qilishlikni rasulullohdan keltirilgan narsalarni istihzo qilishlikni ikki qismga taqsimlashgan ahaduhuma birinchisi al istihza'u sarihu ochiqchasiga kuladi ya'ni hech haligi ta'vil yo'q ochiqchasiga kuladi masalan kallazi nazalat fihi al ayatu haligi oyat tushgan insonlar ochiqchasiga kuldi-yu va huwa qawluhum haligilarning so'zlari
Ma ra'ayna mithla qurra'ina haula. Mana bulardagi qorilarimizni ko'rmaganmiz deyishgandi. Sahobalarda. Ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghabu butunan. Qoriniga rag'batlik va akzabu alsanan. Tilida yolg'onchi va avval ajban inda liqa. Dushmanga yo'liqqanda qo'rqoq bunaqa qorilarimizda kasini ko'rmagandik deb mazharlashgandi. Ana hudarika min aqvalil mustahziin shunga o'xshagan o'sha istehzo qiluvchilarning so'zlari. Ochiq bu ya'ni. Ochiq hukm qilyapti. Asani ikkinchisi g'ayru sarih, ochiq emas bo'lgan kulishlik. Qanaqa bo'ladi? Va huwa al-bahru allazi la sahila. Bu bir dengiz, uning sohili yo'q. Ya'ni bu keng mavzu demoqchi dengiz deganda. Ya'ni uni ochiq bo'lmagan, ya'ni shu bahalik kulganga o'xshab ko'rinyapti, tanaga o'xshab ko'rinyapti. Ya'ni masalan o'zimiz aytadik, hariga qichima gap qilyapti deydi, ya'ni o'sha bilan bu kofir bo'lib qolavermaydi, ya'ni ochilmasdi bu ya'ni. Mislu ar-ramz bil ayn, masalan ko'z qisyapti, bir-biriga qarab ko'z qisyapti-da, hariga kulyapti ustidan. Va ixrojdan tilini chiqarib mazharlayapti masalan. Va maddi shafa, og'zini cho'chaytirib, labini cho'zib shunaqa qilyapti. Mazharlayapti. Maddi shafa deganligi, ya'ni labini cho'chaytirib, haliginga bir qovoq qo'ygan kishi bo'lib shunaqa qilib mazharlayapti. Wal ghamzatu bil yad yoki qo'li bilan turtyapti, istizo qilganga o'xshab, inda tilovati kitobillah, masalan Alloh kitobini tilovat qilinayotganda. Ya'ni bu bilmaymiz biz. Mana ustidan kulyapti bu. Xon ustidan kulyaptimi yoki o'zi bir narsa ustidan kulyapti? Shu bahalik holatlarda uni qilaver degan yo'q. G'ayri sarih faqat bizga takfirga olib bormayapti. Xolos bu ya'ni bizga. Qilaver degan yo'q bu ya'ni. Av sunnati rasulillah yoki rasululloh sunnati aytilayotgan paytda shunaqa qiriq qilyapti. Au inda al-amri bil ma'ruf wa an-nahyi anil munkar. Yoki amr ma'ruf nahyi munkar qilinayotgan paytda. Mana ma'ruza bo'ladi-yu. O'ynashib, hali oyog'ini chakkashtirib o'tiradi. Ya'ni shunaqa paytlarda, ya'ni bu istehzo sarih emas to'g'ri, lekin ya'ni baribir nima bo'lganda ham yaxshi ish emas bu. Wajib ala kulli muslimin an yusarima al-mustahzi'ina bi dinillah wa bima ja'a bihi ar-rasul sallallohu alayhi wasallam walau kanu aqraba an-nas ilayhi. Har bir musulmonga vojib bo'ladi. Wajib ala kulli muslimin. Istehzo qiluvchilarga qarshi chiqishlik, an yusarima al-mustahzi'in. Ya'ni Allohning dinini va Rasululloh keltirgan narsalarni istehzo qiluvchilarga qarshi chiqish kerak. Agarchi istehzo qilayotganlar ularda eng yaqinlari bo'lsa ham o'zlariga. Insonlarda o'zlariga eng yaqinlari bo'lsa ham. Ya'ni bu yerda uni hali hurmati yoki boshqasidan ko'ra bizga Alloh Rasulining hurmati ustunroqda. Istehzo qilyaptimi aytiladi. Qanchalik bizga yaqin inson bo'lmasin, qanchalik bizga hurmatli inson bo'lmasin, walau kanu aqraba an-nas ilayhi deyapti. Insonlarning eng yaqini bo'lsa ham. Va alla yujalisahum yoki ular bilan o'tirmaydi. Ular bilan o'tirmaydi, inkor qilmasa. Li alla yakuna minhum o'shalardan muqqamasligi uchun. Li alla yakuna minhum u odam o'shalardan muqqamasligi uchun. Kama qala Alloh jalla va ala, Alloh taolo aytganidek, va qad nazzala alaykum fil kitob. Alloh taolo ba tahqiq sizlarga kitobda oyat nozil qildi. An u oyat shuki nozil qilganligi. U an deganligi mana shuni demoqchida, ya'ni mana shuni nozil qildi sizlarga. Agar idza sami'tum ayatillahi yukfaru biha. Agar Allohning oyatlariga kofir bo'linayotganligini, unga kofir bo'linayotganligini eshitsanglar, u istazau biha, yoki uni istizo qilinayotganligini eshitsanglar, fala taq'udu ma'ahum, ular bilan birga o'tirmanglar. O'sha istizo qilayotgan kofir bo'layotganlar bilan birga. Hatta yaqudu fi hadisin g'ayri. To boshqa gapga kirishmaguncha ular bilan qat'i o'tirmanglar. Yaqudu degani nima? Kirishmaguncha. Fi hadisin g'ayri, boshqa gapga kirishmaguncha. Agar o'tirmasa nima bo'ladi? Innakum idzan mithluhum bo'ladi. Unday bo'lsa sizlar ularni misl bo'lib qolasizlar. Innakum deb turgan nima qoldi? Hum bo'lib qoladi. Hukm nima qoladi? Hum bo'lib qoladi. Innalloha jami'ul munafiqin val kafirin fi jahannam jami'a. Albatta Alloh taolo munofiqlar va kofirlarni hammasini jahannamda jamlovchidir. Hammasini bitta qilib jahannamda jamlovchidir. Faman sami'a ayatillahi yukfaru biha. Kim eshitsa Allohning oyatlarini, unga kofir bo'linayotgan bo'lsa, mana shundan kelib chiqadi. Hozirgi kundagi masalan kinolarni ko'rish. Joizmi? Kinolar ko'rilyapti, kinolarda har xil kufr gaplar gapirilyapti, mazharalanyapti. Xususan masalan siyosatni o'rganaman deb ko'rilayotgan kinolarda ichida qarasangiz, siyosatni o'rganaman deb o'zida kufr ham o'rganilaveradi, boshqa ham o'rganilaveradi. Shuni bilib qo'yish kerak, siyosat kinodan o'rganilmaydi. Alloh taolo oyatda aytdi-yu, ayabtaghuna indahumul izza. U siyosat nima qilasiz? Siyosat bilan aziz bo'lmoqchimisiz? O'sha munofiqlardan izzatni istaysanmi degan. Wallahi al-izzatu li rasulihi wa lil mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lam. U izzat kimda? Allohda, rasulida, mu'minlarda, lekin uni o'sha munofiqlargina tushunmaydi. Uni o'sha munofiqlargina tushunmaydi.
Ana inson inkor qila olasizmi o'sha o'tirib o'shanga qilayotgan ishiga? Inkor qila olmaysiz. O'shani inkor qila olmaysiz, istizo qilinyapti, boshqa bo'linyapti. Shuning uchun ya'ni inson o'zini o'sha jarga tashlamaydi. O'shani ko'rmaydi ya'ni. Buni Shayx Elvondan so'ralgan endi buni ibrat uchun aytayapman ya'ni. Bu faqat o'tmishda bo'lmagan. Hozirgi kunda bitta ko'payib ketdi, qanday ko'rmaymiz deyish mumkin odam. U kishidan so'ralinganda o'sha bir yillari atrofda dunyoda nimalar bo'lyapti qarang, shunga nima deysiz? Butun dunyoda bo'layotgan voqealarga deganda men televizor ham ko'rmaganman, gazeta ham o'qimaganman deydi. Qaydan bilaman dunyoda nima bo'lyapti? Televizor ham ko'rmaganman, gazeta ham o'qimaganman deydi. To'g'ri endi bir inson ya'ni dunyoda nima bo'ladi, lekin siz ya'ni radio eshiting masalan. Xabar eshitsangiz. Ya'ni bu xabar eshitsiz nima qilinayotganligi yo'q bunda. Dunyoda bu xabar bo'ling deyotganligi yo'q. Lekin siyosat, izzat u undan o'rganilmaydi. Chunki ular sizga o'rgatib qo'ymaydi ham siyosatni. Yolg'on u siyosat ya'ni. Bo'lmagan gap bu. Sizga o'rgatib qo'ymaydi hech qachon ham. Faman sami ayatlar yukfar biha. Kim Allohning oyatlarini eshitsa, unga kofir bo'linayotgan bo'lsa, va istazabu biha, unga istizo qilinayotgan bo'lsa, va vajalisu ma'hum, o'zlar bilan o'tirgan bo'lsa, ma'ridahu bil julusi ma'hum, o'zlar bilan roz bo'lib o'tirgan bo'lsa, fa huwa mithluhum, odamlar misli bo'lib qoladi. Fil ismi val kufri val khuruji anil islam. Gunohda ham, kufrda ham, islomdan chiqishlikda ham. Shular o'zlik bo'lib qoladi. Kama qala ta'ala, uhshurul ladina zalamu va azvajahum. Zolimlar va ularning juftlarini to'dalanglar jahannamga qaradi. Azvajahum degani xotinlari degani emas bu yerda. Zolimning xotini gohida mu'mina bo'lishi mumkin mana Fir'avnning xotini. Mu'mina musulmon edi. Bu yerda azvajahum degandan maqsad shubaha ahum va nuzara ahum degan. Ashiga o'xshaganlardi. Hamma o'sha polatlardi masalan. Hamma o'shanga o'xshaganlardi. Shubaha ahum va nuzara ahum degan. O'shaga o'xshaganlar mana shunga mislidoshlarini hammasini jamlaydilar. Bu al-xulqu nima arablarda maqol bor ya'ni xulq o'g'irlaydi deydilar. Xulq xulqni o'g'irlaydi. Odam o'shalarni xulqini o'g'irsa, o'shalarni xulqini o'g'irlaydi. Holini olmasin, yurish turishi o'shanga o'xshab qoladi. Kiyinishi yoki boshqasi o'shanga o'xshab qoladi. O'zini o'shanga o'xshatadi. Chunki odam bu narsaga o'zini joyiga tashlamaydi. Hech kim o'ziga kafolat bera olmaydi. Men o'zimni eplayman. Ko'raman, lekin men o'zimni eplayman. Bunga o'xshamayman. Deya olmaydi hech kim ya'ni. Shubaha ahum va nuzara. Allah'a emanet.